Assalomu alaykum do'stlar, barchaga xayrli tong. Hammalaringizga omad tilagan holda ekranlar qarshisida g'oyibona yana men do'stlar. Balansimizda 32 965 rubl. O'ynaymiz biz bugun sizlar bilan Texasda. Ertalab biroz o'ynagan edim. Догон qildim даже. Сволочь вообще yaxshi bermadi. Hozir yana bir проба qilib ko'ramiz. Bu vaqtda sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib, kommentariy qoldirishda davom etinglar do'stlar. Так, boshlanishiga 500 rubldan boshlayman. Bu bilmayman endi qanaqa bo'ladi, qanaqa emas. Hozir to'rtta urib ko'ramanda, undan keyin agar bermasa, buyog'i догон ga o'tamiz. Iloji yo'q. Не повезло, ни хрена не везло. Yaxshi. 700 rubldan qani? Ни хрена yana yo'qmi? Bonus tashlamaganini qaranglar. Ладно, не повезло bilaman. Повезло чуток. Voy biling, bitta tushmay qoldi. Так, 700 rubldan ham xapa. 800 ga chiqamiz. Так. Sal нормально. Do'stlar, Telegram kanalimni закрепленный kommentariyda qoldiraman. Bemalol o'tib, ulanib olishlaring bugun mumkin. Bugun konkurs ketyapti Real Madrid hamda Yuventus o'yinlariga. Bemalol qatnashishlaring mumkin konkursimizda. Так, ни хрена yo'q onasini yemsin. 900 rubldan. Ну, o'ynagin endi Texas o'lgur. Yana hech nima yo'q. Ты сволочь, блин. Bu nimasi? Bu nimasi axir? 29 000 уже balansimiz. Так, qancha bo'ladi bu? Hech qancha emas. Твою мать, блин, нормально o'ynagin. Hammada u yaxshi o'ynamayapti shekilli kontora. Hech kimda men занос ko'rmayapman hozir. Kecha хотя gruppamda bolalar judayam chiroyli занос lar tashlashgan. Demak, meni omadim hozircha yurishmayapti. Menda omad yo'q. Tasha bitta kalla, o'yla. 6440, нормально. Yana bitta tashlagin. Так, bonus tushdimi endi? Так, bonus tushibdi. Qani ko'ramiz endi bu 10 talikda nima olarkanmiz. O'ynavering endi, yigit. Yana добавка mi to'rtta yo'q. Beshta tushganda добавка bo'lardi. Qaranglarda, нахрен bonus tushasan bermasang. Shu narsa meni asabimni buzadi. Пипец. 3956 rubl bo'yicha to'rtta. Ha, yana beshta tushmadi. Так. Juda kulgilida. 4000, 1380. Tugadimi? 10 028 rubl. Ну ладно, bo'pti. Ozgina foydaga chiqdik. 920dan. 940dan. Ishonsanglar, juda ham нормальный minusga kirdim yaqindan beri. Oy, даже yana даже video qo'yishda ham hojati qolmadi umuman. Tush yana bitta kalla. A, сволочь. 970dan. Qani? Fu. Bilaman, не повезло. Chiqavermagin, не повезло deb asabimni buzib, u kallalar нормальный summa debman. Yo'qolar. Bo'pti. Buyog'iga догон endi 1170 qani? Ни хрена yo'q. 1600 ham bo'ladimi? Voy. Xullas, nima desam bo'ladi, qisqa qilib aytganda. Kontoralar itaryapti, mazza qilib itaryapti. Biz yutkazyapmiz xolos. Yana hech nima yo'q. Voy, полный ekrandan shunday simvollarni olib turib, нормальный занос qo'ymaganini. Пошёл ko't. Уже balansimiz tushib, уже orqaga qarab ketyapmiz. Qani, yo'q, ishlama. Voy, 1700 dan ham hech nima bermasa endi bu. Ay, bilmadim endi. 2000 dan qani. Sharmanda qilmagin, iltimos endi Texas normalniy o'ynagin. Haroma, уже hozir tugaydi pulim. Otayni og'ziga chichayim bila, buni qaranglar. Hech nima yo'q. La dabba. 12 000 ga iloj tavakkal endi qani. Ha, chort. 2 marta qoldi уже. Shans tugadi. Ни хрена yana hech nima yo'q. Tfu, блин, пошел нафиг, а. Voy, chort. Onasini emsin mana shu kontorani o'ylab chiqarganda biladi. Uyiga o't tushsin. Ko'ringlarda, ni xrena yo'q. А, пошел нахрен. O'yna endi ko't. Pipets. 5900 balans. Fu. Tak, 1890. O'ynagin cho'rt taqalar tasha. Ha, haromi. Taqani ham bir tagiga tashlab qo'ydi. Menimcha biz yedik hozir bu pul bilan bir nima qilib yuborish qiyin, judayam ko'paytirib yuborish menimcha yo'q, hech nima. Bilmayman hozir. Chiq endi. Scratch card ko'ramiz endi, bilmayman. Hech bo'lmasa pulimni tiklab olsam ham mayli edi. 500 rubldan tavakkal endi bu yoqqa. 5,5 ming. Shuncha aylantirganiga bitta yakor tashlab beryapti dabba. Qiyshayma yo'q, qiyshiq monetalar qiyshayib qolgur. Ay, biling, qo'yib qo'yganini qaranglar, chort. Xullas, yedik-da do'stlar. Keyingi videolarda hammalarga g'oyibona ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deb qolaman. Bemalol Telegram kanallarimizga ulanib, bugungi bo'ladigan konkursimizda qatnashishlaring mumkin. Xush kelibsiz, xuy ketibsiz bo'ldi bu yog'i. Shu peshonada yana yeyish ekan. Xullas, hisoblamay qo'yaverayin qancha minusdaligimni hozir. Tugadi mana. Yeb o'l, tiqilib o'l, haromi, tiqilib o'lsen. Ko'ngil o'rniga tushdi, mana 0 qildik, ko'ngil o'rniga tushdi do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta yutamiz. Keyingi safar qasdimizni olamiz. Telegram kanalda kutaman sizlarni.